Assalomu alaykum. Bu luxury obyektimiz. Xudo xohlasa, bu yerda malaka ishlari boshlandi. Bu yerda nima videosini qo'ymayapti dedim anchadan beri. O'zim yo'ldan qoldim. Luxury obyektimiz. Malaka ishlari boshlandi, xudo xohlasa. Xo'p. Bu yerda qilingan ishlar полный noldan, demontajdan boshlaganmiz. Uni videolarni bir qo'yaman. Ko'chirib boshdan qilganmiz hammasini. Kafillarimiz ham bitgan. Mana, аккуратный qilib упаковка qilib qo'yganmiz devorlargacha. Hamma yog'ini. Xudo xohlasa, yana bir videolarni qo'yib boramiz. City Master bolalar tushgan ishlashyapmiz.